Salom alaykum akalar, mana cho'qqalar qamab, endi navbat o'zimizni prosta uchuq kaptanlarimizga. Beh. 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 Birinchi katta chiqyapti mana. Beh. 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 Ma. Ma. Beh. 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 Mana birinchi katta emiz chiqyapti. Xudo xola, ha joningdan zo'di qolish. Sol seni qara, joni shuni zo'di. Samarqandga urib qo'yaman xudo xolasa. Beh. Solsa joningni, takla ham solyapti. Sol. Gap yo'q. Beh. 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 Akalar mana hozir chiqarib yubordim birinchi katta edi xudo xolasa. Inshaalloh ertalabda pochim bo'lib qolsa, darrov tashaymiz xudo xolasa. Mana. Birinchi katta emiz chiqdi xudo xolasa. Mana. Beh. Beh. Mana zog'lar ham chiqdi. Zog'lar ham chiqdi mana zog'on. Mana. Mana zog'. Anjonlar akamni so'rab tur shu. Mana hozir gulbodomlar ham chiqadi. O, aqa chiqibdi gulbodom ham. Beh. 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 Akalar mana kaptanlar chiqdi. Xudo xolasa ovga bora oradan kesin deb sekin boshlayapmiz. Akalar bitta kasal bo'lgandan keyin darrov harakatlar qilinglar. O kasal bo'ldi, bitta gaplarimni o'tirmanglar. Bitta gaplarda hamma gaplarga o'tib ketadi. Hisoblay olinglar. Yaxshilar e'tibor beringlar. Mana Xudoga shukr, kasal bo'lgan yo'q, qarab turibmiz kaptanlarga. Allohim o'zi shifo bersa hech gap emas. Biz sababchi. Agar bugun balla kelib qolsa, 20tami, 30tami, 40ta, 50ta bayliq bor, hammasini yechib yuboramiz, zilonga tekkizamiz, assalomu alaykum. Mabodo agar ushaganlar, ushadiganlar bo'lsa aytiladi. Ushadim deysa. Mana Xudo xolasa bog'larda ham bor ekan mana. Mana. Mana marjon gulbodom mana u bo'ladi aka mana. Mana marjon gulbodom mana. Mana shu marjon gulbodom bo'ladi aka mana. Shu aka anjonli akani jo'natasiz, berib yuboraman aka mana. Haqiqiy ushatgan kaptaringiz mana shu bo'ladi mana. Akalar mana hozir yana 2-3 soat ichida qop ketibdi-kan, chiqaryapman. Mana shu eronim qop ketyapti, mana shu eronim qop ketyapti, baylab qo'ydim. Hamma biladi, o'zi syomkamda ham aytganman. Kaptar ekanmi haqiqatda. Mana akalar, chiqdi gulbodom ham chiqdi mana. Aka mana marjon gulbodom ham chiqdi. Ko'rib qo'yaverasiz. Hop, zog' ham chiqdi, xudo xolasa. Ha, xudo xolasa chiqarib yuboramiz kaptanlarni. Mabodo agar bironta joy-joy kelib qolsa, joylarda ham ushaymiz xudo xolasa. Ertalabda uchirolmaymanu, choy poylarimni chuv olib keyin haydayman xudo xolasa. Chiqarib qo'yaveray. O sochom yomon ekanda, buni o'ya mana. Ha joningdan. Ha, o'ynamadingda, jonavor. Ha, sol. Ha joningdan, yalab tur. Ha gap yo'q. Qani, sizlar ham navbatga chiqinglarchi, qani, ha. Ha, chiqinglar, ha. Ha, chiqinglar. Qani, takilar, chiq. Sol. Ha joningni. Ha joningni yalatdi qo'y. Maladiz, gap yo'q. Mana akalar, zog' ham shetda, gulbodom ham shetda, xudo xolasi kelib olib ketaverasizlar. Inshaalloh. Gap bo'lishi mumkin emas. Mana kaptanlar уже havozaga chiqdilar, tayyor bo'lib o'tiribdilar. Xudo xolasa nasib qo'shilib qolsa chiqarib qo'yamiz havozaga, chujoy kelib qolsa aytamiz, chujoy keldi deb. Ushasi aytamiz, ertalabda pochin qilamiz xudo xolasa. Nasib. Inshaalloh ertalabda kelib qolsa. Uch kishi kelyaptika, o'zim shalon qilib o'zim hayda olaman shekilli. Ana hayda olardim kaptanlarni. Hala ertalabda uchirdim. Yarmini uchirdim, yarmi katta. Hoz.
Ana kere ittilepti uçurduk. Hogallar qop ketibdi-yu. Yarmini uçurdu, yarmi qoldi-da. Yarmini ham uçursak bo'larmikin? Bironsa bormikin otgani? Kalte palte mi? Ana. Ana kela uchib qaptilar. Ana. Ana shalonim, bala shalon xudo xolasa. O, tippalarda ham yurib qaptilar. Ana. Ana qaptilar. Ettalabda chiqib olib, uchyaptilar azamatlar ana. Ana. Hoppa. Rahmat, sog' bo'linglar, e'tiborlaringiz uchun.